Ertaga kelganda, yo, adashib ketdimman. Man o'zimda emasdim degan gaplar bo'lmaydi. Yo'q. Bitta gapiradi. Bitta gapiramiz. Bizlar qo'qonlik boy emasmiz, uni silab turib tuzatadigan, ha. Naqdga, hop, buni bo'ladigan narxini 1350 ga. Nimaga arzon berasiz? Xalq Xalq maza maza qilsin. Baraka. 1350 dollarga mana qarang, tagidagi chek qo'yilgan. Свет lar hammasi yonadimi? Original. Свет lar yonadi. To'rttasi yonadi-ku. To'rttasi yonadi свет lar. Eng qizig'i yuradi. Bittada yuradi. Yurishini ham bir ko'raylik. Свет ini ham yoqing. Свет yoqib qo'yaman. Ha, bitta свет ini yoqingchi. Bu свет i yonar aka. Gap yo'q. Zo'r. Eshiklar ochiladimi? Eshiklar ochiladi. Boshla. Qani benzinni ham berasiz. Ha, benzinni ham qo'shib berasiz. Ajoyib. Signal ishlaydi. Moshina oldim deydigan moshina. Naqdga 1350 dollarga. Shunchaki sharti O'zbek Avtoga obuna bo'lasiz, like bosgan kommentingiz bo'lsa berasiz. Agar obuna bo'lmagan odam bo'lsa bermaysiz. Telefon raqam 90 90 222 222 07 07 75. Tepadan qaraganda kichkina ko'rinar ekan. Ha. 75. Ha, shuni olib qo'ying.